Bitta video ko'rdik, hozir shuni qilib ko'rmoqchimiz. Ko'ramiz, o'xsharmikan. Chiqib ketishimiz kerak shu yerdan. Ha, mana shuni hozir yechishimiz kerak. Sen o'sha yerdan. Ne? Chiq, o't. Endi. Battar bo'ldi, manimcha. Man shu yerda o'tkazib olishim kerak edi. Ha. O't endi. Bundoq qiling, bundoq qiling. Hello. Давай, chiqingchi. Men aylanib qoldim, man nimagadir. Bundoq, bundoq. Aha. Endi o't olding. Hop, qazilchilik. Yo'q, o'tinglar. Why not? Chetga bo'ldi. Bundoqmi? Aha. Keyinchi. Bilmadim. Voy, Bitta ismini o'tkazing. Endi. Voy, вообще qiyin ekan. Ismini o'tkazing. Pastda qilib ko'ramiz. Bundoq. O't. Chiq, pastga nima bo'lsa. Voy! Wow! Вообще qiziq ekan, lekin biza ko'rinishidan oson ko'rinadi, lekin oson emas ekan.